Gov bu yol. Ryan Holiday. Yoxud qiyinchiliklarni manfaatga aylantirishning ko'hna san'ati. 1-bob. Barchasi sizga bog'liqmi? Hayotdagi qilishimiz kerak bo'lgan birlamchi ish bu narsalarni ikki toifaga bo'lish va farqlashdir. Tashqi tomondan men nazorat qila olmaydigan, ammo ularni tanlashni o'zimiz hal qiladigan. Yaxshi va yomonni qayerdan bilamiz? O'zimiz o'z tanlovlarimiz orqali. Epiktet. Beyzbol olamining eng qobiliyatli pitcherlaridan biri Tommy John yuqori liga o'yinlarida jami bo'lib 26 mavsumni o'tkazgan. 26 mavsum. Karyerasining ilk yillarida Kennedy prezidentligi yillariga to'g'ri kelsa, faoliyat so'ngida esa George Bush prezident edi. Mickey Mantle va Mark McGivern kabi o'z davrining ko'zga ko'ringan beyzbolchilari bilan birga bir maydonda to'p surdi. Bu aql bovar qilmas muvaffaqiyat edi. Lekin u buni uddalay oldi. Chunki u o'zi va boshqalar tomonidan ko'p so'raladigan savollarga munosib javob bera olgan edi. Menda imkoniyat bormi? Urinib ko'ra olamanmi? Qo'limdan nima keladi? Uning imkoniyat darajasi kam bo'lishiga qaramay, savollarning barchasiga ijobiy javob bera oldi. Agar biror imkoniyat bo'lsa, undan foydalanishga tayyor. Uni amalga oshirish uchun bor kuchi va quvvatini sarf etishga hozir edi. Jonini bersa berardiki, foydalanilmagan imkoniyatdan aslo voz kechmas edi. John 1974-yilgi mavsumni o'yinlari o'rtalariga kelganda to'satdan tirsagini jarohatlab oldi va unga tirsak payi to'qimalarining surunkali cho'zilishi jarohati bilan tashxis qo'yildi. Beyzbol umuman tibbiyotda bu tashxis jonsiz qo'l deb atalar edi va barchasi o'z nihoyasiga yetganini anglatar edi. John bunga rozi bo'lmadi. Uning jamoasiga qaytib yana oldingiday maroq bilan to'p uloqtira olishiga biror imkoniyat bor edimi? Ha, bor edi. Shifokorlar unga sog'lom qo'lidan tirsak paylarini ko'chirib o'tkazish mumkin bo'lgan eksperimental jarrohlik amaliyotini o'tkazishni taklif qilishdi. Operatsiyaning muvaffaqiyatli o'tishiga kimdir kafolat bera oladimi? Albatta, yo'q. Shifokorlar muolajadan so'ng Jonning katta sportga qaytish ehtimoli 1% ekanini, lekin tavakkalchiliksiz bu 1% ning ham 0 ga aylanishi aniq ekanligini uqtirishdi. U barchasidan voz kechib, nafaqaga yo'l olishi ham mumkin edi, ammo o'sha 1% uni bu ishdan saqlab qoldi. Rehabilitatsiya va doimiy mashg'ulotlar tufayli bu imkoniyat qisman uning qo'lida edi. U bundan foydalandi. Keyingi 13 mavsum davomida o'ynagan o'yinlarining 164-tasida g'alaba qozondi. E'tiborli tomoni, bugungi kun tibbiyotida operatsiyaning aynan ushbu turi Tommy John nomi bilan ataladi. 10 yil o'tgach, John o'zining operatsiyadan olgan ruh va matonatini yana bir karra ko'rsatishga majbur bo'ldi. Kichik o'g'li 3-chi qavat derazasidan dahshatli tarzda yiqilib, tilini yutib yubordi va deyarli o'lim yoqasiga kelib qolgan edi. Hatto doktorlarning o'zi ham bolalarning tirik qolmasligiga ishonib turgan bir vaqtda John nafaqat oilasini, balki shifokorlarning o'zini ham qancha muddat o'tishidan qat'iy nazar, umid qilishdan to'xtamaslikka, kichik bo'lsa ham imkoniyatdan foydalanishga ishontira oldi. Ko'p vaqt o'tmay farzandi darddan butunlay forig' bo'ldi. John 1988-yilgi mavsum so'ngida New York Yankees jamoasi bilan kechayotgan o'yinda yana bir jiddiy jarohat oldi. Bu vaqtda kelib sportchi 45ga kirgan, jarohat esa uning sportdagi faoliyat yakunlanganini anglatar edi. Sud bilan kirgan, jon bilan chiqadi deganlaridek, taslim bo'lish uning uchun begona edi. Jamoa murabbiylariga yuzlanib kelgusi bahor mashg'ulotlari boshlangunga qadar ruxsat so'radi. Murabbiylar esa bunga javoban uning o'z karyerasini tugatish kerak ekanligini
bu yoshda sport bilan shug'ullanish to'g'ri emasligini uqtirishdi. U savolni boshqacha qo'ydi. Ochig'ini ayting. Bahorgacha formada qaytib kelsam, jamoada o'ynash uchun imkoniyat berasizmi? Murabbiylar esa uni ijobiy javob bilan qanoatlantirishdi. Suhbatdan so'ng uning birinchi manzili mashg'ulotlar maydonchasi bo'ldi. Kuniga soatlab mashqlar, chorak asr davomida sportdan olgan tajribalardan har bir mashg'ulotda unumli foydalanar va allaqachon jamoaning otaxon o'yinchisiga aylanib ulgurgan edi. Keyingi mavsumni o'yini boshlab beruvchi sifatida boshlagan Jon 7 to'p uzatish va 2 marta ajoyib yugurish bilan jamoasini g'oliblik tomon yetaklab bordi. Tommy Jonning vaziyatni o'zgartira olish qobiliyati unga katta muvaffaqiyat keltirdi va o'zini to'liq oqladi. O'lsam ham maydonda o'laman degan jumla uning shioriga aylangan edi. Professional sportchi sifatida u uddalash qiyin bo'lgan va umuman imkoni bo'lmagan ishlar orasidagi farqni anglab yeta oldi. O'sha kichik farqni ko'ra olish qobiliyati uni mana shunday darajaga ko'tardi. Ushbu kuchni topa olish va anglash uchun Kashanda va giyohvandlar serenit duosini yod olishadi. Parvardigor, o'zgartirish qo'limdan kelmaydigan narsalarni ochiq qabul qilish uchun meni xotirjamlik bilan siyla. Men uddalay oladigan narsalarni o'zgartirish uchun jasorat va farqni bilish uchun donolik ato et. Shu tarzda ular o'z kuchlarini jamlashadi. Agar bu dunyoga kelgan kuningizga la'nat o'qimasangiz, ota-onangizdan norozi bo'lib, ulardan nafratlanmasangiz, hayotda barcha narsalardan butunlay mahrum bo'lganingizga afsuslanmasangiz, giyohvandlik bilan kurashish har qachongidan da oson kechishi tabiiy. Bularning barchasi tarixga aylandi. O'tmishini esa ortga qaytarib bo'lmaydi. Ularni to'g'rilash endi imkonsiz. Nega endi o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan narsalarga e'tibor qaratmasligimiz kerak? Faqat shu bilan biz biron bir ijobiy natijaga erishishimiz mumkin. Serenite duosi mag'zida 2000 yillik stoitizm jumlalarining g'oyasi yotadi. Bizga bog'liq bo'lgan narsalar borligi rost, lekin qo'limizda bo'lmaganlari ham bor. Xo'sh, nimalar bizning o'z qo'limizda? His-tuyg'ularimiz, fikr-mulohazalarimiz, ijodkorlik qobiliyatimiz, atrofda sodir bo'layotgan ishlarga bo'lgan munosabatimiz, dunyoqarashimiz, orzu-umidlarimiz, qarorlarimiz, qat'iyatimiz. Majoziy ma'noda aytganda, bu bizning o'yin maydonimiz. Undagi o'yin esa ma'lum qoidalarga muvofiq o'tkaziladi. Endi nimalar bizga bog'liq emasligi to'g'risida fikr yuritsak, nimalar bizning qo'limizda emas? Ochig'i, hamma narsa: ob-havo, iqtisod, moddiyat, odamlarning his-tuyg'ulari yoki qarashlari, uslublar, tabiiy ofatlar va hokazolar. Demak, o'zimizga bog'liq bo'lgan narsalarni o'yin maydoni deb tasavvur qilsak, bog'liq bo'lmaganlarini esa o'sha o'yinning qonun-qoidalari deb tushunishimiz mumkin. Kuchli atletlar omillarda o'z manfaatlarini yo'lida foydalanishga harakat qilishadi va ularni muhokama qilish kabi ma'nosiz ishga vaqt sarflab o'tirishmaydi. Bahslashish, shikoyat qilish yoki undan ham yomoni voz kechish bu shaxsga bog'liq bo'lgan tanlovdir. Lekin odatdagidan ko'proq tanlovlar har doim ham g'alaba degani emas. Idrok haqida gap ketganda, qo'lingdan keladigan va kelmaydigan narsalarni farqlay bila olish ham hal qiluvchi qarordir. Aslida bu yuksak marralarga erisha oladigan odamlarni nafaqat giyohvandlikdan yoki alkogol ichimliklardan, balki nosog'lom odatlardan ham saqlanish uchun qat'iylikni saqlay olmaydigan odamlardan ajratib turadi. Biz ta'qib qilayotgan eng xavfli ajdaho bu biz o'zgartira olmaydigan narsani o'zgartirishimiz mumkin deb o'ylashga majbur qiladi. Agar kimdir sizning kompaniyangizni moliyalashtirishni to'xtatishga qaror qilsa, siz uning qarorini inkor qila olmaysiz. Ammo o'z biznesingizni yaxshilashga kim sizga to'sqinlik qiladi? Hech kim. Agar kimdir sizning g'oyangizni o'g'irlagan bo'lsa, nima qilishingiz mumkin? Hech narsa. Ammo hech kim sizni uni o'zgartirishdan, ijobiy tomonga o'zgartirishdan taqiqlay olmaydi. Shunday.
Faqat kuchimiz yetadigan narsalarga e'tibor qaratish kuchimizni ko'paytiradi va imkoniyatimizni oshiradi. Shu bilan birga bizning ta'sirimizdan tashqarida bo'lgan narsalarga yo'naltirilgan har bir energiya, kaloriya o'zini o'zi yo'q qiladigan narsadir. Bizning va boshqa insonlarning kuchi shu tarzda sayqallanadi. Bir to'siqni ko'rish, uni o'zingizning foydangizga o'zgartirish harakat qilish ham biz qabul qiladigan qarordir. Hech kim bizga shunchaki qaror qilishimizni taqiqlay olmaydi. Murabbiy, menga yana imkoniyat berasizmi? Barchasi menga bog'liqmi?